Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, simental ishqibozlari va Uzmaster obunachilari. Mana bugun 8-dekabr hafta kuniga payshanba, hammaga bayramingiz muborak bo'lsin. Biz Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz, shu yerda ikkita molimiz bor. Shuni video zo'rini yoritishlikka harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha videomizga yoqqan bo'lsa, bitta like tugmachasini ayamaysizlar. Kanalimiz mehmonlari kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Bu albatta kanalimiz rivoji uchun va kanalimizga qo'yilayotgan videolarni birinchilardan bo'lishlik baxtiga muyassar bo'lasiz, Alloh xolasa. Bo'lmasam video syomkamizni boshladik. Mana birinchisi 10 oylik semental buzog'imiz. Tanjonlari soppaso, yedi, ishchisi, oyoqlari butunligiga 100% garantiya. Mana oldi orqa bir xil karobka bo'yatibdi molimizni. Mana molning usti qismlari. Hurmatli obunachilar, e'tibor berib qaranglar molga, molla original ikkalasi ham. Mana peridolar. To'rburchak, to'g'ri, oldi ham, orqasi ham bir xil. Oyoqlarini ko'ringlar, oyoqlarini. Oyoqlar to'sin. Mana oldi oyoq, orqa oyoq bir xil. Shu sementalga xos, orqa baland, oldi past. Mana oq tum shu, maymoq quloq, mana shampan quloq. Molli hiç kana gaybi yok. Yedi tane yedi içsige bize cevap. Olas mazakalı bakas. Zotki ikkelesi hem yariydi. Hop, mene ikkinci molimizi bu simental gibrid. Onu Ukrayin ota simental bindi. Şimdi bunu kuruyla aziz vatandaşlı. Üncü müncü simentalge dam beredi. Molli üzüllügini kuruyla. Mol karabil boyatıbiz. Mana oldi qismlari. Molni oyoqlarini ko'ringlar, mana buniki ham bir xil oldi, orqa bir xil. Zotki ishlataman deganlarga zo'r narsa mana, xudo xolisi. Bunimizni bir yasha. Xo'p, Joyevskiy keladigan bo'lsa, taxminan bunimizni 530-550 lar atrofida. Mana ust qismlari ham oldi. Mana bunisi o'sha 430 dan 450 gacha. Taxminan bu. Mollarning hech qanaqa aybi yo'q. Yedi ishchisi. Hamma joyi joyida mollar. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlari ham bor. Bu joyga dastlabki qidir olamiz O'zbekistonni. Kelishilgan holda albatta. E'tibor beringlar molliga. Nihoyatda o'tkir ikkalasi. Uzunligiga e'tibor beringlar mana. Mana bu yerda oq tum shu, mana qovoqlarni chiqib, dalga xos ikkalasi ham mana. Hop, puliga keladigan bo'lsa, gibridimizga 24 million so'm so'ralyapti. Kami bor. Sementalimizga 20 million so'm kami bor. Ayri bilan sotamiz xudo xolisi mollarimizni. Qiziqqanlar bo'lsa, obuna bo'linglar. Aloqaga chiqinglar, xudo xolisi kelishtirib beramiz. Narxini. Telefon nomerlarimizni opisaniyada qoldirib o'tamiz, hurmatli vatandoshlar. Mana molimiz original ikkalasi ham. Oni 100 talik. Semental mana. Bunimiz gibrid semental. Uncha muncha sementalga dam beradi mana bunisi. Uzunligini qaranglar buni. Limuzin bo'yatdi. Molimizni. E'tiboringiz uchun rahmat.